Hozir siyrat bobida ancha kitoblar o'zbek tiliga tarjima qilingan. Oilamiz davrasida, farzandlarimiz davrasida vaqt ajratib shunga iloji bo'lsa, hamma jamlangan paytda shuni o'qib birgalikda o'rganib amal qilishga harakat qilishimiz zarur bo'ladi. Yoshlarimizni, xususan farzandlarimizni yoshligidan iymon e'tiqodli qilib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga muhabbatli qilib tarbiya qilishligimiz ota-onalarning burchi hisoblanadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.